Ozodbek Nazarbekov aktyor Alisher Uzoqovning prezidentga qilgan murojaatnomasida nima dedi? O'zbekistonda tez tibbiy yordamda Damas'dan butunlay voz kechish rejalashtirilmoqda. Obodonlashtirish boshqarmasi xodimi yomg'ir yog'sa ko'chalarni nima uchun suv bosishiga oydinlik kiritdi. O'zbekistonda tez tibbiy yordamda Damas'dan butunlay voz kechish rejalashtirilmoqda. Tez tibbiy yordamda Damas rusumli avtomobillardan butunlay voz kechish rejalashtirilmoqda. Bu haqda Respublika shoshilinch tez tibbiy yordami ilmiy markazi bosh direktori Davron To'laganov ma'lum qilgan. 2016-yilda atigi 800 ta tez yordam shoxobchasi mavjud bo'lgan bo'lsa, bugunga kelib ularning soni 1666 taga yetkazilgan. Tez tibbiy yordam brigadalari 2016-yilda jami 1648 tani tashkil qilgan bo'lsa, hozirgi kunda 2685 taga yetgan. 2016-yilda Toshkent shahri tez yordam tarmog'ida bor yo'g'i 4 ta reanimobil bor edi. Birgina o'tgan 2020-yilning 4 oyi davomida Toshkent shahar tez tibbiy yordam stansiyasiga 160 tona Ford rusumli reanimatsion tibbiy apparatlar bilan jihozlangan tez tibbiy yordam avtomashinalari xarid qilindi. Bugun esa respublikaning tez tibbiy yordam xizmatida 435 ta reanimobil mavjud. Asta-sekin tez tibbiy yordamda Damas rusumli avtomobillardan butunlay voz kechish rejalashtirilmoqda. Ozodbek Nazarbekov aktyor Alisher Uzoqovning prezidentga qilgan murojaatnomasida nima dedi? Ozodbek Nazarbekov aktyor Alisher Uzoqovning prezidentga qilgan murojaatidagi masala bo'yicha munosabat bildirdi. Aktyor rejissor Alisher Uzoqov Ma'murjon Uzoqov nomidagi Marg'ilon milliy istirohat bog'idan bobosining nomi olib tashlangani, bu unga juda qattiq ta'sir qilgani haqida gapirib, ushbu masala yuzasidan prezident Shavkat Mirziyoyevga murojaat yo'llagan edi. Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov 24 may dushanba kuni Toshkent 5 tashabbus harakati yoshlar festivali doirasida ommaviy axborot vositalari vakillariga bergan intervyusida Alisher Uzoqov ko'targan masalaga nisbatan o'z munosabati bildirdi. Bu haqda Daryo muxbiri Miroli Misajonov xabar bermoqda. Marg'ilondagi bog' masalasi haqida gapiradigan bo'lsam, u o'z davrida choyxonalar bilan bezalgan bir bog' bo'lgan. Hozirgi kunda esa mutlaq o'zgargan, yangidan barpo qilingan, bugungi zamon darajasida jihozlangan, umuman boshqa bog' yaratilgan. Bog'ning ichida Erkin Vohidov ijod maktabi va Erkin Vohidov muzeyi joylashgan. Shu bois bugun bog'ni Ma'murjon Uzoqov nomiga qaytarish uchun mazmunini butunlay o'zgartirish kerak. Bog'ni qaytadan reforma qilish va boshqa ishlarni amalga oshirish lozim. Ma'murjon Uzoqovni ham o'zbek xalqining faxrli bir san'atkori sifatida hammamiz tan olamiz. Erkin Vohidov ham Ma'murjon Uzoqov ham darg'alarimizdan biri. Bu yil Ma'murjon Uzoqov yubileyini nishonlash rejalashtirilgan. Ayni paytda Madaniyat vazirligi Ma'murjon Uzoqovning nomini abadiylashtirish maqsadida bir qancha takliflar tayyorlayapti. Hukumatga va prezident administratsiyasiga shu takliflarimizni kiritamiz. Balki biror ta'lim muassasasiga Ma'murjon Uzoqov nomini berarmiz. Bu bo'yicha rejalar qilyapmiz. O'ylaymanki, taklifimni hukumatimiz qo'llab-quvvatlaydi. Hech kim bu fikrga qarshi chiqmaydi. Bu masala ham o'z yechimini topadi albatta. Hozir bog'iga Ma'murjon Uzoqov nomini qaytarish ham katta ish talab qiladi. Bog' ichida yuqorida aytganimdek, Erkin Vohidov bilan bog'liq juda katta muassasa turibdi. Ularni bog'dan chiqarib tashlash ortiqcha mehnat va ish talab qiladi. Menimcha, bu borada ortga qaytmaslik kerak. Lekin boshqa yechimini topish lozim. Bu bo'yicha hozir harakatlarimiz ketyapti, degan Ozodbek Nazarbekov. Obodonlashtirish boshqarmasi xodimi yomg'ir yog'sa ko'chalarni nima uchun suv bosishiga oydinlik kiritdi. Toshkent shahrida 23 may kuni soat taxminan 19:35lardan so'ng kuchli yog'ingarchilik jala kuzatilishi oqibatida ko'chalarni suv bosgani to'g'risida xabar berilgan edi. Poytaxt hokimligi bu kabi noqulayliklar nima sababdan yuzaga kelayotganiga oydinlik kiritdi. Ma'lum qilinishicha, Toshkentga xizmat ko'rsatuvchi kommunal xizmat xodimlari va texnika ta'minotida avvalgi yillarga qaraganda ancha o'sish bor. Avariyaviy vaziyatlarda foydalanish uchun maxsus mashinalar xarid qilingan, ishchilar soni ortgan. Biroq shunga qaramay, yog'ingarchilik vaqtida yo'llarga suv toshishi kabi muammolar kuzatilmoqda. Obodonlashtirish boshqarmasi xodimi Xayrullo Tursunovning so'zlariga ko'ra, poytaxtda
yog'gan yomg'ir natijasida ko'plab markaziy va ichki ko'chalar suv toshqinidan aziyat chekadi. Biz soat 19 dan ish boshladik va salkam 3 soat mobaynida Mirobod tumanining markaziy va ichki ko'chalarini yomg'ir suvlaridan tozaladik. Aslida har kuni bu ko'chalarni va ariqlarni tozalaymiz, supuramiz. Biroq ertasi kuni xuddi ish qilinmagandek yana shu ahvol. Savol berishingiz mumkin, nega har kuni ariqlar tozalansa ham suv oqib ketmayapti deb. Kecha tozalangan ariqlarimizning barchasini polietilen paketlar, bir marotabalik qog'oz stakanlar va baklashkalar to'sib qo'ygan va suv oqib ketishiga imkon bo'lmagan. Ayniqsa polietilen paketlar barcha muammolarning sababchisi. Ariqlarning zovurlarga qo'yiladigan qismiga temir panjalarlar o'rnatilgan. O'sha yerni tozalab tashlasak muammo hal, biroq unga qadar vaqt kerak bo'ladi va yo'llarga suv toshadi, deydi Tursunov. Toshkent shahar hokimining uy-joy kommunal masalalar bo'yicha o'rinbosar vazifasini bajaruvchi Shohruh Rahimjonovning aytishicha, 23 may kuni xodimlar soat 19 dan 01:30 ga qadar tinmay ishlagan. 300 nafar obodonlar xodimlar yog'ayotgan yomg'ir ostida xizmat qilgan. Shuningdek 20 tadan ortiq texnika to'planib qolgan suvlarni tortib olgan, chiqindilarni olib chiqib ketgan va boshqa vazifalarni bajargan. Shuningdek favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlar ham bu jarayonga jalb etilgan. Suv asosan Amur Temur General Uzoqov ko'chasi, Ashxobod bog' yaqinidagi tunnel va Mirobod dehqon bozorining old tomoniga toshgan. Bu ko'chalar doim avtomobillar va odamlar bilan gavjum. Qolaversa ularga chiqindi tashlash uchun qutilari yetarli. Biroq kimlarningdir erinchoqligi yoki shunchaki odati bois mana shunday ko'ngilsiz holatlar yuzaga kelmoqda. Mashinadan chiqindi otayotganingizda yoki qo'lingizdagi bo'sh plastik idishni ariqqa tashlayotganingizda bitta meniki nima ham bo'lardi deb o'ylarsiz. Ammo siz kabi o'ylaydiganlar ko'payib ketayotganligi bois 300 nafardan ortiq oila boshliqlari o'sha tunda ariqlardagi siz tashlagan chiqindilarni tozalash bilan o'tkazdi, deydi Rahimjonov. Tez yordam mashinasi ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. 2 kishi jarohat olgan aytilmoqda. Andijon tumani Serdar Patel ko'chasida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi oqibatida Andijon shahar tibbiyot birlashmasining 2 nafar xodimi jarohatlandi. Bu haqda Daryo muxbiri Umidjon Mamarasulov xabar berdi. Daryo manbasining ma'lum qilishicha yo'l transport hodisasi 2021-yilning 24 may kuni soat 8:56 Andijon tumani Serdar Patel ko'chasida sodir bo'lgan. Andijon Janubiy Olamushuk yo'lida harakatlanib kelayotgan tez tibbiy yordam bo'limining Damaz mashinasi Nexia avtomobili bilan to'qnashgan. Bu haqda Respublika shoshilinch tez yordam ilmiy markazi Andijon filialiga soat 9:04 xabar berilgan. Hodisa natijasida bo'lim shifokori hamda haydovchisi o'rta og'ir tan jarohati bilan filialga yotqizilgan. Avvalroq Angrindagi 8 transport vositasi ishtirokida yo'l transport hodisasida 5 kishi halok bo'lgani, Toshkentda yo'lni ajratib turuvchi to'siqqa urilgan Spark haydovchisi shifoxonada vafot etgan haqida xabar berilgan edi. Qashqadaryo cho'lidan o'g'irlangan noyob toshbaqalar Buxoro ixtisoslashtirilgan jayron pitomligiga yuborildi. Qashqadaryo viloyatining Chiroqchi tumanida joylashgan Umaka yo'l patrul xizmati muntazam postida qizil kitobga kiritilgan va o'g'irlab ketilayotgani aytilgan 700 ga yaqin O'rta Osiyo cho'l toshbaqasi ushlab qolingan haqida xabar berilgan edi. Ushbu noyob toshbaqalar Buxoro ixtisoslashtirilgan jayron pitomiga yuborildi. Bu haqda Daryo'ga Qo'riqxona ilmiy ishlar bo'limi mudiri Dilshod Tursunov ma'lum qildi. Qayd etilishicha brakonyer tomonidan Qashqadaryodan noqonuniy ravishda olib chiqib ketilayotgan toshbaqalar masalasi belgilangan tartibda huquqiy ko'rib chiqilgan va holat yuzasidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirilgan. Shundan so'ng noyob toshbaqalar ekologik muhofaza hududi xavfsiz hisoblangan Buxoro ixtisoslashtirilgan jayron pitomligiga yuborilgan. Ushbu turdagi toshbaqalar O'zbekiston qizil kitobiga kiritilgan bo'lib, O'rta Osiyo cho'l toshbaqasi deb nomlanadi. Noyob endemik tur hisoblangan ushbu toshbaqalar mamlakatimizning barcha adirliklarida uchraydi. Tijorat eksport maqsadida toshbaqalarni ovlash va tuxumlarni terish, jumladan brakonyerlar tomonidan turli noqonuniy maqsadlarda terib olinishi natijasida ushbu tur kamayib ketmoqda, deydi Dilshod Tursunov. Bildirilishicha Buxoro ixtisoslashtirilgan jayron pitomligiga olib kelingan toshbaqalarni tabiatga qo'yib yuborish tadbirida Buxoro davlat tibbiyot instituti tibbiy biologiya kafedrasi professor o'qituvchilari, institutning qo'shma dastur fakulteti Kazan Farm 3 guruhi talabalari ham ishtirok etgan. Mazkur holat yuzasidan hujjatlar rasmiylashtirilib, Andijonlik fuqaro
fuqaroga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Eslatib o'tamiz, Andijonlik fuqaroga tegishli bo'lgan yuk avtomashinasida olib ketilayotgan 700 ga yaqin noyob toshbaqalar 2021-yilning 21-may kuni Qashqadaryo viloyati Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi, Ichki ishlar boshqarmasi, o'simliklar karantin inspeksiyasi va veterinariya xodimlari tomonidan Chiroqchi tumanidagi Umaka yo'l patrul xizmati muntazam maskanida to'xtatib qolingandi.